Assalomu alaykum, hurmatli turizm va sport vaziri Aziz Abduhakimov hamda boks federatsiyasi direktori Sakin Jetboyev. Sakin Jetboyev, prezidentimiz qarori bilan chekka-chekka qishloqlarda bolalar sport rivojlantirishga iqtidorli sportchilar olib kelyapti. Lekin qani bu haqiqat? Qo'lni Andijonni boksini sindirishyapti. 6 ta bo'ldi shular. Ana ayba hakami Sobir Hakimov qo'lni bo'ylarimiz 3-0 raqamga beryapti. Jurilar ham o'z joyida 10 raqam berishyapti. Sakin Jetboyev O'zbekiston boks qanaqa rivojlanadi bunaqa qilyapti. Sobir aka, Andijon viloyati bokschilar chiqqanda ko'rmaysizmi yo yomon ko'rasizmi? Qonni o'shaqa beryapsizmi noto'g'rimi? Aka videoda basga qarab o'tirganlar, undan oldin 50 kiloli bo'yda ham siz shuna qilgansiz. Xafa bo'lmang, premyer chiqamiz aka biz. Vijdoni bo'ladi. Qolgan sudyalar chesin beryapti aka nima qilib ko'ryapti? Yo bir tilis qisir joyi bormidi? Yo'qmidi? Nechinchi chaga aka? Bu bitta zapskani ko'rib qo'ydi, videoni olib qo'ydi. Juri birov bergan. Nima bo'lyapti? Birov bergan juri. Kimdan? Batovsida, kimdan? Ha. Nima? Sobir aka, bo'yni qaragan, men Sobir aka, bir kima qarab qoldim, nima deb tushib qoldim. Telefonda o'tiribdi, o'tiribdi, qarab o'tiribdi Sobir aka. Ey, aka, ey. Bir raund yutganda ham rozi edim. Bir raund. Sen nima qilyapsizlar bu musobaqani? O'zbekiston chempioni birinchi kun tashagan bolalarni yevormanglar, buni nima qilib turibsiz? Shundan yutdi, nima qilyapsizlar? Qanday yutgan bo'lsa, qanday bo'lishi kerak? Yig'lab, qaytangiz, yuramiz. Bu kishidan bu.